Assalomu alaykum, bizni kuzatib kelgan do'stlar, hammaga salom. Hammani hayit bayramlari bilan tabriklaymiz do'stlar. Mana hayitlarni o'tkazib, ishlarimizni ham boshlab yubordik. Xo'p, mana shu joyda endi shu bloklarni hammasini joy-joyiga terib qo'yishimiz kerak. Oldicha koridori bilan 2 metr koridori bilan 4 xona uy bo'ladi shu yerda, Xudo xolisa. Do'stlar, kuzatishda davom eting. Siz hamisha sizlarni mana ustalar ham ishlar boshladi mana. Charchamayapsizlarmi? Boshladinglarmi?